Hammasi yaxshi ekanmi? Ha, hammasi yaxshi ekan. Xudoga shukur. Unda ketdik, yur. Oyi, yana ovqat yeyman. Ovqat yo'q. Yegan ovqatingni kosasini borib o'zing yuvib kelgin. Manga qara, man senga necha marta aytganman, bilan joy yurmagin deb. Bolalar bilan o'yna. Voy, san jinni pinni bo'lib qolganmisan? Necha kundan beri mana shunaqa bola bilan olishyapsan? O'zingni bolangmi bu? O'zim bilaman. Ishimga aralashmang. San o'zgaribsan. Kel, qizim. Tur, ketdik, hech kim qolmadi. Pochcha, opam o'tganlaridan keyin mana shu xatni berasan degan edilar. Xo'sh. Analiz javoblaringiz judayam ochiq. Cho'chasiga turgan doktor. Bu analiz javoblaringizga qaraganda 2 oyingiz qolgan. Lekin siz xavotir olmang, tibbiyotda ham anglashilmovchilik bo'lib turadi. Adasi, mani kechirasiz, kechiring. Bolalarimni jonimdan ortiq ko'rardim. Siz yoshsiz, mandan keyin baribir uylanasiz. O'gay onani qo'liga farzandlarimni tarbiyalab ketdim. Mandan rozi bo'ling. Ona baribir ona ekan. Kecha onasi emasam tushunmagan ekanman.